Arlanda avtomobilidan sonra region o'rnatdi. Vallohi yaxshi qolatdim Nexon. Tanirovkalar qilingan. Devs 13000. Kam bardat. Variant oldindan qanchasini? 50%. Tanir qayoq rangdagi Lacetti avtomobil? 1 krug 300. Lacetti. Ya Lacetti qopqora rang. Ular qancha? 170 ta. 170 ta. Arlando avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Arlando 2013-yilda ishlab chiqarilganiga avtomobilni ko'rish boshlaymiz. 15? 15 ishlab chiqarilganiga. Ana motor qismi 1.8 litrdagi motor, obyom. Gaz o'rnatilgan ekan, propanda. 4-chi pokoleniya ekan, ko'ramiz hozir. Konditsionerlari bor. Yaxshi holatda. Arlando so'raganiga. Diskala, valla yaxshi holatda Nexon 235 55 18 razmerda. Qancha yurgan amak? 73 500. Bu kraskasi? Radnoy. Birinchi pozitsiya bu, ha? Birinchi pozitsiyada. Yaxshi holatda. Qismlar. Tanirovkalar qilingan. Tabletka propan mı aka? Tabletka propan. Radio o'rnatilgan. Yaxshi holatdagi Arlando. Narxini qancha deyapsiz? 13000. Kam bor. Variant bardat. Variant bor. Variant oldindan qanchasini berish kerak endi? 50%. 50%. Tanirovkalariga ham ruxsat bor, ha? Tanirovkalariga ham ruxsat bor deyaptilar. Variantga ham bo'lar ekan kelishsa, ko'ringlar. Arlando so'ragan obunachilarimizga Arlando. Birinchi pozitsiyadan. Lada X-Ray so'ragan obunachilarimizga X-Ray 2019-yilda ishlab chiqarilgan, yaxshi holatda. Balonlarga kelsak agar, Kunho Solis balonlar o'rnatilgan, 215 60 16 razmerda. Ichki holatlari sklopajovniklarda mexanika avtomat korobkada mashina videoregistrator pravigilari datchiklar ko'rsatib o'tiribdi. Poliglar tashalgan abagrev sideniyalari bilan birga. Bu tonirovkasiga ruxsat bo'lsa kerak aka. Ruxsatnomasi bor. Propan 5-chi pokoleniya mi aka? Metan. Metan 5-chi pokoleniya. 4. Metan 4-chi pokoleniya. Ta holatlari. Metan 4-tagiga. Bu na kraskasi qanday aka? Radan. Narxini qancha deyapsizlar? 1.5. Variant barter bo'ladimi aka? Yo'q. Naqd pul. Savdo bo'ldimi? Qancha bo'ldi aka? Ham qoldilar deyaptilar, ana ko'ringlar. 10.5 so'rayaptilar. Lada X-Ray 2019-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Lacetti so'ragan obunachilarimizga Lacetti qopqora rangda 2011-yilda ishlab chiqarilgan ekan, 3-chi pozitsiyada avtomat korobkasi. Ko'rish boshlaymiz mashinani. Aka, buni pravigilari qancha? 170 ta. Arqasi bilan oldinini ochib berasizmi? Kraskasi qayerda bor aka? Kraskasi yo'q. Bo'ldi, kraskasini yo'q deyaptilar. Balonlari kelsak, o'rta holat xizmat qilib beradi. Uzun zavodskoy diskalardan mashina. Metan tayyor gaz baloni bor mashinani. Запуск баллонлары жойда турту, там кирип күлчүлөрү хам бар болчу. Көрөйлү. Лосетти сараган обунчуларыбызга. Лосетти. Атасылар.
sırrını görsek. Bu motor kısımları 68 litre yollar araştırılırken 1.8 litredeki motor. Üçüncü pakalanya metri. Mezgar pütüleri bormuş anı. Lasat sıraken o bunun işler rengi lasat. Aga men narxini qancha dedingiz? 7200 kam bor. Variant bordir. Variant yo'q. Variant yo'qmi? Bo'ldi aka. 7200 so'rayaptilar, kam bor ekan. Ana ko'ringlar. Lasetti 3-chi pelsadan. Lasetti avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga GVC rangdagi Lasetti avtomobili 3-chi pelsa avtomat korobkasi. Mezgar pultlari tayyor mashinani. Aka buni kraskasi bormi? Radnoy kraskasi. Usta ko'rsatsangiz siz bo'ladi, ha? Bo'ldi. Ana ichki holatlari. Sklopodyomnik, rul Malibu 1.2 o'rnatilgan. Rычаглар, metaforlar bilan birga. 8700. Aka probeglar qancha buni? Probegi 70 nechta edi? Yetmiş yetti min yürüyen balonla. Zas ve Green Max Gentral'la geçkaydık ha. Motor Brolt motorda. Dördüncü pakalanya mı etti ama. Sıkırlattı. Brolt motor. Kamchiligi yo'q motordagi? Yo'q, kamchiligi yo'q. Metan yaxshi gapirdi. 4-chi pakalanya metan yangi o'rnatilgan ekan. Optrastoblar o'rnatilgan mashinaga. Zadniy kamera. 571 nomerlar. Zapuska nomerlari joyida turibdi, damkir tutqichlari bilan birga. Bu 80 talik nima metan aka? 100 talikmi? Xo'sh. Narxini qancha deyapsiz? 8800. 8800 kam bor. Variant barter. Endi barter yo'q, avtokredit desa, avtokredit bo'lmaydi chunki. Faqat naqdga bo'ladi, barterga bo'ladi. Naqd, barterga. Ha. Dokument farq yo'q. General. Yo'q, generalni beramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Gap. Mana ko'ringlar, Lasetti avtomobili. Lasetti avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga qaymoq rangdagi Lasetti avtomobili 2011 yilda dedingiz aka? Ha, 2011 yilda ishlab chiqarilgan, qum qo'solisi balonlar o'rnatilgan, qizil diskalarda. Ikkinchi pelsada mexanik korobka. Ana ichki holatlar. Probeg qancha aka? Bir krug 36 ming yuraga. Jentrani paytaxtalar o'rnatib qo'ygan ekanlar. Arxasi bichiq. Ko'ramiz. Arxasini kesek, tayyor metan gaz baloni bor mashinani. Zapaska balonlari joyida turibdi, o'rta holat bo'lsa ham. Mashinani ko'rinishi. Aki kraskasi bormi buni? Krilo chalan zang olingan. Krilo chalan zang olingan arqa tarafda.
Boshqa joy krashka. Qisqa ko'rsatsalar bo'ladi, ha? 1.8 litrdagi motor. Motorda qanchalik yoqmaki? Yo'q. 3-chi pokoleniyga. 4-chi pokoleniy. 4-mi? 4. Ha. Narxini qancha deyapsizga? 8 kelishsa bo'ladi. Ha. Variantga qanday bo'ladi, aka? Variantga qaprasamiz kesin. Qanchasini berish kerak oldindan? 600 beradimi, 500 beradimi? Bo'ladimi 600 dollar, 1000 dollar bilan? 600 dollar. Boshidan qanchasini summasi? 6000. 6000 atrofida pullar bo'lsa agar variantga beramiz deyaptilar. Ko'ringlar. Lasetti. Lasetti avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Lasetti 2010 yılda ishlab chiqarilgan ekan. 3-chi bezda avtomat korpusi. Balonlari kesaga kerak. Qish holatda anchagina xizmat qiladi. Diskalarda. O'zimiz avtomobil diskalarida ikki holatlarini ko'rsagan ham o'shani. Bu qancha probega amak? 1 kurup. 100 000 km yo'l bosgan. Holatda zinkalar koja bilan apshikalar qilingan. Yuklari bor. Ularni ochamiz. Cherezamagun. Arqasi ko'rsak. Motor qismiga kelsak. 1.8 litrdagi motor. Metandı, tayyor metandı. Metan gazı bor. Mejigar pultları bormuş lan. Zapaska balonları hem turgan dur ha amek. Zapaska balonları turuttu mu? Zapaska balonları turuttu. Damgrat pultları bulan bir narxini qancha dedingiz amak? 708. 708. Kam bor. Kelishsa bo'ladi, ha? Variant barter. Yo'q, variant yo'q. Naqd pulmi? Savdo ko'rdimi yoki ko'rmadimi? Qanchaga beramiz? 703. 703ga bering kerak-da. Ko'ringlar, har xil qismlarni ko'rsatib o'tamiz. Gentra avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Gentra 1-chi bezadan 2017 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Eksportim variant balonlarga kelsak, mahka balonlarda o'zim 3-chi bezada disk o'rnatilgan. Aka, buni probeglari qancha? 31 ming yurgan. Kraskasi? Полностью рады. Вот сюда шумку выгнал. Аркасы есть, егер. Что-то с кабалонлар тут. Там кратвичлар улам в рьямочи надо. Motor qismiga kelsak, 1.5 standart gaz o'rnatilmagan. Narxini qancha dedingiz aka? 8700 kelsam. 8700 kammi bu? Variant barter naqd pul. Avtokredit bo'lmaydi. Bo'ldi. Naqd pulga so'rayaptilar, ana ko'ringlar, Gentra 1-chi bezda eksportni Daewoo emblemasi.